چسبیده. چکیامو بیته. مامت تپیشی خود. مامت تپیشی خود بار. مامت تپیشی خود بار. بود تپیشی خود تو. یا تپیشی خود یا. Toshkent davlat transport universiteti mutaxassislari fevral oyining o'rtalaridan boshlab 3 ta guruhga bo'lingan holda 15 nafar o'qituvchilar, doktorantlar va magistrantlardan iborat guruh Samarqand shahri va Samarqand viloyatidagi transport oqimini o'rganmoqda. Avval xabar berganimizdek, bu amaliy ishlar davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan Samarqandda qulay transport tizimini yaratish maqsadida olib borilmoqda. Bu jarayonda esa rossiyalik mutaxassislar Samarqand agglomeratsiyasining transport bosh rejasini ishlab chiqishda qatnashmoqdalar. Mazkur ishlar Toshkent transport universiteti mutaxassislari bilan birgalikda olib borilyapti. Ayni paytda mutaxassislar gavjum chorrahalarida transport intensivligini o'lchash bo'yicha ma'lumotlarni yig'moqdalar. Viloyatda 100 ta nuqta aniqlanib, shundan 50 ga yaqin ko'chalarda kameralar o'rnatilgan. 13 fevraldan hozirgi kungacha 100 ta belgilangan chorrahadan 66 tasi o'lchov ishlari yakuniga yetkazildi va qayta ishlashga topshirilgan. O'lchov ishlarini amalga oshirishda zamonaviy axborot texnologiyalari, video yozuvlar, internet ilovalar, telefon ilovalari dan foydalanib kelinmoqda. Kameralar asosan kechqurun o'rnatiladi, kunduzi esa yozuvlarni o'rganish ishlari olib boriladi. Yozuvlarda avtomobillar qatnovi soat 8:00 dan 11:00 gacha, 8:00 dan 20:00 gacha va eng transport oqimi ko'p bo'lgan vaqt 8:00 dan 10:00 gacha hamda 12:00 dan 14:00 gacha. Oxirgi o'rganish ishlari esa soat 17:00 dan 19:00 vaqt oralig'ida amalga oshiriladi. Bu o'rganishlar davomida qancha avtoulovlar, ya'ni avtobuslar, tramvaylar va boshqa transport vositalarining shaharga kirishi va ko'chalarda harakatlanishi o'rganiladi. Ma'lumotlar esa Rossiyaning Simetra kompaniyasi vakillariga yuboriladi. Metodika chet el hamkorlar bilan, ekspertlar bilan kelishilgan holatda. Hozirgi birinchi bosqichda biz transport oqimini o'lchash ishlarini olib boryapmiz. Transport oqimini o'lchash ishlari 3 xil usuli yo'lga qo'yilgan. Bu demak, kordon yo'llarini o'lchash, kunlik yo'llarni kunlik yozuvlarni amalga oshirish va tig'iz paytdagi transport oqimini o'rganish ishlari amalga oshirilmoqda. Tig'iz paytdagi transport oqimini o'lchash uchun Samarqand agglomeratsiyasi hududida 55 ta nuqta belgilangan, chorrahalar belgilangan. Kunlik o'lchovlar uchun 23 ta chorraha belgilangan va kordon yo'llari uchun 22 ta chorraha belgilangan. Hozirgi kunda bularning barchasidan 63 tasi o'rganib, yozuvlari amalga oshirildi va qayta ishlashga yuborilgan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, birinchi bosqichda belgilangan ishlarning yarimdan ko'pi bajarilgan. Bir hafta o'tgach, ular loyihaning ikkinchi bosqichini boshlashadi, ya'ni yo'lovchilar tashish oqimi tahlil qilinadi. Eslatib o'tamiz, Samarqand shahri uchun transport master rejasini ishlab chiqish loyihasi uchun samarqandliklar o'z takliflarini samarqand-transport.uz saytida qoldirishlari mumkin.